Mana shu Wellness Pack vitaminiga qiziqish bildirganlar uchun, bu dori vositasi emas, bemalol o'qib ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerga yozib qo'ygan: ayollar uchun Wellness Pack ozuqaviy faol qo'shimcha, dori vositasi emas. Buni tarkibida 12 ta vitamin va 10 ta mineraldan iborat omega 3 yog'i bor va astaxantin kislotasi bor. Bu judayam foydali mahsulot, 100% tabiiy, asosiysi halol. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu bir kunlik doza. Mana bir kunda mana shu vitamin sizga bemalol yetadi. Buni erkaklarimiz uchun ham bor. Uni ko'rinishi xuddi shunaqa bo'ladi, faqat multivitamini erkaklarga moslab ishlab chiqarilgan. Shunaqa ko'rinishda. Bu har tomonlama foydali. Omega 3 ni bilasizlar, hozir teri qurishi, sochlar to'kilishi ko'p, judayam foydali, 100% tabiiy. Черника экстракт immunitetingizni ko'taradi, ayniqsa зрение ga judayam foydali. Multivitaminni bilamiz, organizmimizni vitaminlar bilan to'yintirib beradi, hech qanaqa ziyon joyi yo'q. Mana shu pachkadan uchta xarid qilsangiz, to'rtinchi pachkasi sizga подарка ga keladi.